qani juvozi bas boshqachada. Mana Anjon tomonga borib qoling, Farg'ona, Namangan, Anjon tomonga. Bitta ashulaga oxirigacha o'ynamaydi. O'sha chunki yo'lda san'atkorlar ashulani oxirigacha yotlamas ekan. Bir kuplet yotlab qo'yarkan. O'sha yetadi bizga deydi. To'rqata yotlab qo'yarkan. Chunki Anjonda masalan, shohdaysa shohda ayting. Yana shohdasa yana shohda ayting. Yana shohdasa yana shohda ayting. Bundan shoh yo'q. Sozandalar terlab ketmaydi. Tilim orib ketdi. Ey shohi mashi, nima deysan? Desa, bo'lmasa shuni sal tezlatib ayting. Keyin Andijonda vodiyda shunaqa odat bor. Ashulaga bir kuplet o'ynatsa, keyin u yoqqa Ana qo'lni aylantirib bilasizmi? Hopizga qara. Bu degani boshqasini ayt yo tezlatib ayt deganida bu. Bog'im bor, bog'im bor, bog'imda anorim bor desa. Qarag'ar, uch shaharaylik Farg'onaning yo'liga. Nima, baro repertuar cheshiryapti mana buni. Mana Buxoroda zo'rda. Bu yoqda bironta odam bunday qilmaydi. Bitta ritmni shovoladi. Yetdi mana shu. Jipillaqa qildi, jipillaqa qildi, jipillaqa qildi, jipillaqa qildi. Ashulalar ham zo'r. Qosh. Ketaveradi, so'zi ham tekis edi. Nakuna xudo, nakuna. Mana ashula. Gur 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 makuna. Oldina, oldina, oldina hamir kardas. Qiladi, nimaga bunday qiladi? Gur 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 qiladi, tuqur tuqur qiladi, jangaro jangaro qiladi. Nasa bilasa biladi. Xolimni ko'rib kuladi. Bitta ketaveradi mana shunday. Bunday odamlar mana shunday. Orasida kara-kara nima turadi shunday. 3 kara 3 9, 2 kara 2 4. Nakuna xudo, nakuna. Mana shu mashudo, nakuna. Nakuna. Sanatkorga xalaqit qilmaydi. A bizda Anjon vodiyda. Bunday qil. O'zi o'ynayotgani unga bosmas. Dumraki qilib chalgan muzikaga o'zi bunday o'ynaydi. Yana bunday qilib qo'yadi. A shunga yarasha o'yna oldin. Bittasi Anjonga birinchi marta borib qolibdi, bir ashulashi. Torda ashula aytibdi ekanda. Tordi, yelkasiga qo'yib olib. Dilmi dilimni o'ynatar yo. Qoshingiz qarasimi bu? Tilmi tilimni so'ylatar yo. Ko'zingiz charasimi bu? Maza yutardi. Anjonlar o'ynayotgan bittasi hopizga qarab. Yo'qsa hopiz ham tordi bitta aylantirib qo'yadi. Boyagi. Tegirmon chaqpalagimi? Egovda shuni aytib qo'yursa bo'ladi. Aylanaman, o'rgilamanmi? Sabayga, ha, joyiga qaytarib qo'yaymidirmi shuni?